Hammaga salom, o'rtoqlar. Chitir chitirda shashliklarni nimagadir yoshlikni eslatadi deyishadi. Qani so'raylikchi, marinovkasida nima sir bor ekan? Yeb ko'ramiz hozir. Biza hozir shashlikni yeb ko'rgani kelyapmiz. Qarang, shashliklarni nimaga hamma yoshlikni eslatadi deb aytishadi? Farqi nimada boshqa joylarda? Chunki bu dodam retseptlarida qilinadi. 40 yillik sistemada qilinadi. O'sha eski dodamgilar, adamgilar, SSR paytida bo'lgan paytdagi retseptda hali ham. Marinovkasi. Marinovkasi. Hammaga marinovka. Marinovkada hammaga. На востоке, на востоке. Haqiqiy shashlik. Men jazdan boshlab beraman. Jazdan boshlayman, jigardan boshlayman. Jigarga qarang, jigar, mana buni jigarga qarang. Hidi yo'q, ko'ryapsizmi? Umuman hid jigarda hid yo'q. Вообще boshqacha.